maymana bozoriga keltirilgan turli va rang-barang qo'l san'ati mahsulotlari odamlar diqqatini tortmay qo'ymaydi. Ammo havas bilan qarash boshqa, sotib olish boshqa. Aholining sotib olish qobiliyati pastligi bu mahsulotlar bozoriga jiddiy ta'sir ko'rsatmoqda. 9 kishilik oila xarajatini topishga mas'ul onaxon 30 yildan beri ayollar tayyorlagan qo'l san'atini bozorga keltirib sotadi. Bu kasb orqasidan kun ko'rayotgan ayollarga bozor kasodligi og'ir tushmoqda. Bular parda, mo'ra, ana, cherma, adram, remol, pemol ham jonimga ana shular. Ani sotamiz, o'ltiramiz ana. Sotasa sotilar, sotamiz. Bir bela savdo yo'q. Ana shu yerga kelamiz, o'ltiramiz. Shu mushtariylardan ketiraman degani ularga ham belada sotilsa 5000 menga ham beladi. Sizga qancha beradilar? Menga 1100 rupiya beradilar. Sotilsa. Qo'l san'ati bilan shug'ullanish azaldan ko'pchilik foryoblik ayollar ishi edi. So'nggi yillarda bu shug'ulni boshlagan xotin-qizlar soni yanada oshgan. Bunga ovoralik, ishsizlik va kambag'allik sabab bo'lgan. Bir vaqtlar maydonga qo'l san'ati sotayotgan ayollar soni 10 dan ortmasa, hozir bu raqam 10lab kishiga yetadi. Shuni ham bilsa, nima qilamiz? O'zimiz ham tikamiz, olib kelib sotamiz ham. Olib kelib o'tganimiz oqshomgacha o'ltiramiz ham bitta olmaydi. Yo bir o'rib ko'ramiz, yo ko'rmaymiz. Shu rishkogan ketirib, rishkoga ketiramiz, rishkoni pul tomon o'lay. Mana shunda to'n to'qiydik, bog'jima to'qiydik, qarang o'zimiz korxonamiz bor edi. Mana shu korxonamizni ishlataydik, ketirib sotaydik, yeydik. Ko'chib chiqqanimizda bir korxona ham xarob bo'lib ketdi, ko'yib ketdi. O'sha olib sotayotganimizda mana bunda mushkulga qoldik, yana o'shani bir sarmiyosini tutolmaymiz, yo'q bir zot. Ayollar bu san'at bozori rivojlanishi uchun davlat e'tibor qaratishini talab qilishmoqda. O'tgan yillarda bu soha rivojlanishi uchun davlat va nodavlat tashkilotlar ancha sayu harakat qilgan bo'lsa ham, bozor jonlanmagani haqida shikoyatlar hanuz ham ko'p. Ammo ayollarga qaramasdan, ayrim qo'l san'ati sotuvchi erkaklar hafta jirayonida Maymana shahri va bir necha tuman bozorini ko'rib, o'z ashyolarini sotishga muvaffaq bo'ladilar. Ketgan narsalarimni bloqlardagi to'n ko'proq sotiladi. Mana shu degan sarandoz deymiz, bu degan ro'ysari deydilar. Porsiga degan bu mana shu ko'proq purishga boradi. Mana dastarxon de mana bu ko'proq purishga boradi. To'n bo chelay deymiz, porsiga degan shuni ham degan purishi yaxshi edi. Maymanalik ayollar davlat ularga maxsus savdo markazi ijod qilib berilishini talab qilmoqdalar. Yaqindan beri Maymana baladiyasi ayollar uchun savdo markazi qurib, ularni do'kon olib tijorat qilishga targ'ib etmoqda. Shafi Begovli, BBC Maymana.